Bugungi Arifbek blogerman. Man yangi yerga borib qoldik, yangi horror. Aningan qo'shnimiz. Aynigan do'stimiz. Ha, qo'shnimiz aynib qolgan. Ha. Odam ko'rsa izimdan o'ldirishga qochadi. Ha. Yuguradi. To'g'ri gaplaydi. Mana mashinasi. Nima bo'lib qoldi, e? Odam ko'rdimi, darrov izidan bir uchadi. Nima bo'lyapti, yo'qmayapti. Manga ham. Mani mashina uzatadigan narsam bor. Xo'p, boshlandimi o'yin? Ha. Qattasan? Mana bu yerdaman. Bu chivinlar ham joniga tegdi. Ha, mana. Iy! Ko'rdingizmi? Ovozini bu narsani. Nima bo'ldi? Bilmayman. Nima bo'lyapti? Telefonini menga berasizmi? Yo'q. Ana. Ko'rdingizmi? Hozir Olma kerakmi? Bizning uyimizga bormaydi, просто shu yerda to'xtab qoladi. Ha, menga telefon kerak. O'ldiradi. Yonina bormang, o'ldiradi. Qochyapti-ku mani. Hozir yoningizga yuguradi, ketsin, boramiz. Bularni jamini kim qurdi deb o'ylaysizlar, azizlar, do'stlar? Karformod o'zimiz qurmadik. Yo'q, biz qurdik. Alibek qurgan bo'lsa, kommentariyaga Alibek deb yozasizlar. Men qurgan bo'lsam, man deb yozasizlar. Arifbek bloger deb yozasizlar. Xo'pmi? Kim qurollarni aldayapti? Biz qurmadik uni. Yolg'on gaplab turibdi. Halol gaplang. Ha, mayli. Orqa eshigimdan kiradigan yo'lni oching. Men shu yerdan kirganman. Sandiqni oldingmi o'sha? Ha, ko'proq narsalar ko'rdim. Do'stlar, mana ko'rdingizlar, qo'shnimiz aynib qolgan. Odam ko'rsa yeyman deb o'laman deb yotibdi. Iy! Urmadimi? Urdi meni. O'ldim. Ketdik. Nimalar olding? Tortmi? To'rtta avtomatning oqi, keyin desa shotgun. O'zbeklar. Shotgun. O'zbeklar nima deydi? Jun. Bir xil eshitiladi kerak. Jun. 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 Yun deyish sal normalniy eshitiladi. Jun demak, lekin bir xilroq. Urdi meni, urdi, urdi, o'ldirdi. Nima bo'ldi? O'laverma. Men ham O'ldiraverma shunga. O'zi kelib turdi. Qo'shnimiz nega bunaqa bo'lib qolibdi? Bilmayman. Menda avtomat bilan 4ta o'q bor. Bir nimadir olganmisiz? Choy bilan deydi. Qo'shnimiz keldi. Qara. Ortimdan. Choy bilan deydi. Choy ichadigan yermi? Ha, bilmayman. Choy bilan deb yozib qo'yib. Bilyaptir. Ha, bilyat. Qayerdasiz o'zingiz? Ikkita o'q oldim. Diskoteka, I am a disco dancer. Qayerdasiz? Milk, xolodilnikda milk. I am a disco dancer. Nima musiqa u? Oh. Bu yerlarda jasad bor edi, ko'rganmisiz? Kimni? Bilmayman, ko'rgan edim lekin. Yeh. Meni urdi. O'lib qoldim-ku men ham. Hozir Manda milk bor. Milk. Milk bucket. Xo'p, ana uni o'ldiraman hozir. Aynigan qo'shnidan qutulish kerak. O'tdim. Ortimga qayt. Man Ey ahmoq. Man yana senga. Ahmoq. Ortingga qayt. O'q bedarak otaverma. Xo'p, hozir chiqsa otaman. Sizni otaymi? Ma yana bitta o'q beraman. Xo'p, o'qingiz ko'p bo'lsa beravering. Otaman uni. Orqamdan kelayotgani yo'qmi? Oching eshikni. Mana keldiraman, Otaman keldiraman, to'xta. Bo'l ot. hozir. Otdim. O'lmadi lekin. Turibdimi, qo'rqmang. Sakrab qoldi yana. Yonimizda житель bormi? Ha, ovozi eshitilyapti. Ha, debmi? Izimdan yugurib kelyapti, ko'mak bering. Man ham odamman-ku. Men bu yerga chiqib qoldim, kerak emas endi ko'mak. U yerda yopib qo'yibdimi? Biz sirli keladigan yerlarimiz. Ha. Bizdan quvlab kelyapti. Qochdik. Sizning yoningizga kelyapman. Nega? Mana ortingizga qarang. O'lmang lekin ichine kirmoqchiman men. Ortimdan kelyapmi? Hali. Yo'q, qolib. Bila, shuni uyini ko'rish kerak. Ma, Ben jasad topdim, jasad. Jasad topdim, bu yoqqa keling. Qani? Qon va. Ana, Iye, nima bu? jasad. Hozir keladi. Jasad do'stlar. Ikkita bu. O'q menga bering, otib o'ltiraman. Mashina yurib ketdi u yerdan. Kelyaptimi? Ovozi eshitilyapti. O'ldingiz hozir. Keladi. Ag'ay. Bu yerda xin deb yuribdi, lekin ko'rinmas житель ekan. Undan bir narsa sotib olmoqchiman. Sotib olaymi? Bilmayman. Istaganingni sotib ol. Menda lekin sotadigan narsalar yo'q. Ruhlarmi olur? Arvohlarmi? Arvohlarmi deyman u. Ko'rinmas qora житель lar ham bormi deyman u. O'zi bor. Ha. Ha, menga u otadigan narsasi bor. Nima bu? G'alati. Ne, yana bo'lib qoldi. O'lib qoldim. O'ldik. Ikkinchi etajini qayerdan chiqiladi? Bilmayman shuni. Bu yoq chetlaridan chiqasan. Ye, tuzoq bor ekan uyida. Ha, tuzoqlar ham hayotda. Qara, qara. Chiriganda. Mana qara. Mana bu yerda suvmi? Suvga tushib ketdingizmi? Ha, suvmi bitta narsa bor edi. Tualetni topib oldim. Ko'rmas житель lar qayoqdan kelyapti? Keyingi video Granny o'ynaymiz. Ha, Granny. Granny'ning yeriga tushamiz. Qo'lida nima bu? 3. Granny 2, ya'ni Granny Chapter 2. Ana shuni o'ynaymiz. Granny Chapter 2. It is what? Do the what the check. Nima degani u? Senga nima bo'lgan? O'zim ham bilmayman. G'alatiroq ekan a qo'shnimiz. Endi g'alatiligi o'ynab turibdi. Musiqasi yoqdimi? Zinapoya. Zinani qayerdan olsak ekan? Chiqaraylik yuqoriga. Zinani qirib ham bo'lmaydi. Qirib bo'lsa, Iye, qirib chiqib ketadi. qaychi ham bor ekan. Oling, kerak bo'ladi. 2 tane emerald. Izim bor ekan. Qo'llayapti ortimdan. Nima qilsak ekan ikkinchi etajga chiqish uchun? Kreativlikni o'tib bo'lmaydi. Ha, kod yozaman, blok olsammikan? Ha, ol. Menga ham ber. Kayf. Hamma kitobni qo'shgandim. O'zidan o'zi sehrli kitobga aylanib qoldi. Havo nima bo'ldi? Telefonim ham bor. Blok olamizmi? Nima olamiz? Nima kerak hozir bizga blokmi? Ha, qo'yingda. Ushlasammi? Yo'q. Yo, senga aytmadim. 100 ta blok oldim. Baliq ovlaydigan narsa-ku bu. Ana, Qani o'zi qo'yib bo'ladimi? endi sinna. Qo'lib ham qo'yib ham bo'lmaydi-ku. Yo'q, endi nima qilamiz? Ha, qanot olish kerak, qanot. To'g'rimi? Ha, uchamiz. Xayolimga yaxshi narsa keldi. Lekin qanotga nima deydi? Elitra. Qara, olma apparati. Xo'p. Ko'rdingmi? Faqat olma chiqadi. Xohlaganingcha olma olishing. Bu nima? Buterbrotmi? 5tasi bor-ku menda. Buterbrotmi? Nima olamiz? Yeb tashladim. Nima kelgan edi xayolimga? Elitra. Elitra keldi. Elitra keldi. Ma kel mushugim, kel. Kel mushugim. Mana mushugim ham kelyapti. Kel mushugim. Mushugim gapga tushunadi. Odamni aytganini qiladi. Mana odam aytganini qiladi. Buni ismi Najm. Najm. Mayli, videomiz ham tugadi do'stlar. Yo, tugatmayman ben. Men tugatmoqchiman.